Onajonisi bugun nima ovqatingiz? Birinchisiga somsa, ikkinchisiga sho'rva, uchinchisiga baliq, to'rtinchisiga dimlama, beshinchisiga tovuq go'shti, desertga olmali pirog. O, namuncha ko'p. Axir bizda 6 funksiyali Artel o'rnatma duxovkasi bor-ku. Pazanda uy bekalari uchun ajoyib sovg'a. Artel o'rnatma duxovkasi. Artel doimo birga. Qani dadajonisi desert qilib ketmasin, ola qoling, qani. Zo'r chiqdi.